Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, акалар, укалар, эжелер, карындаштар. 8 март 2026 жыл. Кызыл-Кия шаары, тоок базар. Сиздерге азыр көргөзүп кетебиз жакшы изюминкалардан. Сиздер лайктан басып, комментарийлер жазып отуруп туруңуздар. Канчадан болуп атат, ака, тооктор? 150 сомдон берип атам. 150 сомдон. Номериңизди айтып койгула да. 73 менен. 773 07 01 22. 01 22. Ушул номерге байланышыңыздар, туугандар. Мына тоок сурап аткандар номерге байланышыңыздар. Кандайсың, эке? Жакшы, өзүңүз тынч. Жерсилер канчадан болду? Жетси она. Жерси канчадан болду, ака? 2000би? Болду калса? 2000 сомдон экен. Телефон номерлери айтып коюң. Эмне? 708 менен 84 92 39. Ушул номерге байланышкыла. Туугандар, мына каздар бар экен. Эркек экен, а бардыгы, а? Ургачысы бар экен. Бул каздар канчадан? 1750. 1750тен экен. Телефон номерлерин айт. Ben Биттаси 2000ден экен, а, болду. Я мына жерсилер канчадан болду? Жерсиби? 2000? Номер айтып коюңчу. Жерси сурашып атат. Номер бербейт экен, туугандар, капа болбойсуңар. Кээ биркилер номер бербейт. Силер сурап бергиле дейсиңер. Жок дейт. Ушундай көрө бересиздер. Эже, өрдөктөрүңүз канчадан болду ат? 800 сомдон экен. Я сизди тарткан жокмун, эже. Чөжөлөр канчадан болду ат? Бул эмне чөжө? Жайдары чөжөлөр 120дан экен, туугандар. Мына чөжөлөрчү? Булар 150тен. Эмне чөжө? Номериңизди айтың. Hı. Айтың. 76. 776 38 38 91. 38 38 91. Мына чөжөлөр 5-6 күндүк окшойт, а? Ha, бир аптадан өттү. А, жакшы, мына жерсилер экен, туугандар, 2 апталык экен. Телефон номерге байланышкыла. Үйдө дагы барбы, ака? Андан жок, пока жок. Кече өткөн кыздар көбүн сатып берген. Мен бир таанышым дагы 100 алам деди. Шу жерси сен тоок базар тартасың. Болсо айтып кой деди. Ошого жакшы болду, сизге чалат. Ай, чалып тур. Болду. Каздын тукумдары канчадан болду? Ona ne? Телефон номериңи айт. Телефон номериңи айт. Gazdın özü var. Укам, телефон номериңи айтып койчу. Я силердики эмес, алындыбы? Мына туугандар, бул каздын тукумун алып коюптур да. 07 78 20 20 47 45 экен, туугандар, ушул номерге байланышкыла, каздын тукумдары бар экен. 3 6 9 12, короче, бир 20дай бар экен. Ассаламу алейкум. Адилелер канчадан болот, чөжөлөр? Канча айлык булар? 2 айлыктан аз маз өтүп калды. 500 сомдон экен, туугандар. Адилер чөжөлөр наличи бар экен. Номериңизди айтып коюң. Номер шетте сатылып кетет, башка жок. Башка жокпу? А, майли. Ушул жерде сатылып берет дейт. Я чыбыр тооктордун аты эмне бу? Мехленский кукушка. Мехленский кукушкалар экен. 3000 сомдон ками бар экен, туугандар. Мехленский издегендер байланышкыла. Телефон номерин айтып коюңуз. 505 миң. 505 менен 38 38 31 44. 31 44. Шу номерге байланышкыла, туугандар. 4 тамаки битте короз бар экен. 4 кило 5 кило. 4 кило 5 кило здоровый экен, бирок чынында эле оор экен, өзү дагы кармаганда эле билинет экен. Жайдарларбы? Канча сомдон болду? Канчадан болду? Мен сатып берем, сатып берем. Я айтып коер экен. 1000 сомдон кам бар экен. Буларчы? Короздар. 1000 сом кам бар. Болду, рахмат. Мына жерсилер канчадан болду? 1500. Номериңизди айтып коюңузчу. 509. 509 менен 90 98 98. Шу номерге байланышкыла. Жерсинин номерин сурап атат деңиздер, как раз мына короздорду. Сиз айтып коюң, мына жерсинин короздору келиптир. Дадылдар экен. Көрүңүздөр, туугандар. Канча сомдон деп атасыз? 1700 калды. 1700 сомдон ками бар экен, туугандар. Көрүңүздөрчү. Телефонуңузду айтып коюң, ака. 1200 kam bor aka. 1200 kam bor ekan. Bulchi? Ola, mына makkichi qancha? Bo'ldi. 1200 kam bor degan. Kanal aka. YouTube'dan Jerdash 24 degan. Подписка bo'lib qo'yg'ila. Подпискасы bo'lganсыңарбы? Yo'q aka. Азыр мына телефон номерлерин алайлычы. Болуп атат дакендар. 2000 сомдон. Мынабычы? 1800, 2000 сом экен, туугандар. Көрө бериңиздер. Ассаламу алейкум. Канчадан болуп атат макилар? 1500 сомдон. Хорозчу? А, 2500. Хороз? 4000. Телефон номерлерин калтырып кой. YouTube'га. 225 225 менен 339 586. Бамда болот экен, Кызыл Кияда, туугандар, мына көрүңүздөр. Макиларды. Кайсы? Сага караштуу булар? Мыналарга да. Байланыша бересиздер, туугандар, алып кетиңиздер. Бул маки канча болду ака? 4000 кам бар экен бул маки. Мына короз кимдер экен? Мына хорозчу? Канча бул? 3000 кам бар. Вот яман тартайын десем бурулат бул. 3000 сом кам бар экен. Номериңизди айтып коюңчу. 70 770 менен 84 84 95. 84 84 95 экен, туугандар бул. Чөжө хороз экен да. Дакан канча болду, дака? Канчада атасыз? Даканбы? 2,5. Номериңизди айтыңчы. 02 02 22 22 17 17 04 73. 04 73. Бул али чөжө экен, а? Мына 2500 сом экен. Телефон номери байланыш кыла туугандар. Калтырып койдук. Тазасы экен. Туугандар, мына сабалар боюнча маалымат берели. Канча сомдон болду сабалар? Вашага ким калганда 200. Важак 2000 сом экен. Калгандары 200 сомдон экен, туугандар, мына. Базар баасы. Город Кызыл-Кия. Баткенская область. Туугандар, көрүп атканда лайктан басып, комментарий жазып, каналга катталууну унутпаңыздар, туугандар. Капаздар канчадан болду экен? 1000 сомдон экен. Сабаларды көрүңүздөр, туугандар. Канчадан деп атасыздар сабалар? 500 сом. 500 сомдон экен, туугандар, мына көрүңүздөрчү. Я телефон номерлериңизди айтып коюңузчу. Telefon nomerleri manayla базарга келсе алышат. А, болду. Эсе. Сура бериң дейт да, баягы ала тургандар уже. Алар ушундай дейт. Канчадан болду сабаларыңыз? 2000. 2000 сомдон экен, туугандар. Алло. Ака, каптарлар канчадан болду? 500. 500 сомдон экен, туугандар, мына каптарлар. Көрүңүздөр. Каптарлар канчадан болду? Ар кандай 600 бар, 1000 бар. 600 сом, 1000 сом, 1500 сом ушундай экен, ар түрдүү экен, туугандар. Чөжөлөр, а? Булар канчадан? Булар 300дөн 600. 300 сомдон 600 сом экен. Туугандар, көрүңүздөр мына каптарларды. Өтө сонун каптарлар чыгыптыр. Эркеги ургачысы мына. А, сиздики эмес? Хорозу? А, ака, мына сиздерге канчадан атасыз? Хорозубу? Телефонуңузду айтып коюң. Телефонуңузду. Сурап атат да YouTube'дан. Сисаркан, Абери телефонун деп. Макетте сатып берем. Бу Шу жерде сатасыз. Телефон айтпайсызбы? 1500. Эки базардан бери чыгып атат, бирок сатылбай жатат. Ассалому мына өрдөктөрүңүз канчадан болду, атака? Канчадан болду? 2000. Булар эмелер, индийскийлерби? 2000 сом. Туугандар, 2000 сомдон кеми болуп атат экен, туугандар. Телефонуңузду айтып коюң, оптумагандар алып койсун шуну. Индийский өрдөктөрдү. Номериңизди айтың. Оптумагандар алып койсун дейм. 0225 0225 47 07 70. 07 70. Туугандар, мынакей. Көрүңүздөр. Булар канчадан болду? Булар сиздикиби? Бул да 2000ден экен. 1000ден экен, туугандар, булар. Ошол номерге байланышыңыздар. Бир 20 чакты бар экен. Мына жерсилерчи? 2000. Аналарчы? 1200. Телефонуң барбы? Телефонуң барбы? Айт номериңди. Майли, сага чалып алып кетет да. Канчадан болду булар? Канчадан болду? Чөжөлөр? 200дөн. 200 сомдон экен. Мына Легорин белый стандарт менен адлерскийлер экен. Аралаш экен, мына жерде 200 сомдон. Телефонуңузду айтып коюңузчу. Мыналар 300 сомдон экен. Адлер. 400 сомдон кетип тур мынау, 400 сомдон. Эки тане тажысы бар. Бөдөнө канчадан болду? 200дөн кам бар. 200 сомдон кам бар экен. Тукумга кирген тууат. Тууп атат экен, тукумга кирген. Мыналарчы, коенектерчи? Коёндар 2000дөн дейт. Куландар таза. 2000 сомдон экен. Индуктар канчадан болду? Канча дейсиз? Сурай бер. Жок, мен мына YouTube'га тартып да, айтып койгон да. Ал сурашпадыбы сата? Майли. Мына актар кимдики, сиздикиби? Канчадан болду? Канчага алдыңыз? 5700дөн алынып тур анда. Бул эмне деген сорт ошондо? Букшес. А, ошолорбу, а? Букшес деген. Майли ака. Мына индуктар канчадан экен? 3000. 3000 сомдон экен. Номериңизди айтып коюңузчу. 507. Ала тургандар раса жазып атат. 507 менен 30. 30 12. 12 90. Ушу номерге байланышыңыздар туугандар, мынакей 3000 сомдон кеми бар дейт. Алып коюңуздар мына. Мына туугандар. Индуктар канчадан болду? 3800дөн кеми бар экен. Мыналарчы? А буяк 3 берип атат экен ошолор. Номериңди айтып койчу. YouTube'га. Чалып сурашып атат да. 777 64 32 68. Канчадан дедиң? 3800дөн кем бар экен. Ошол номерге байланышкыла тургандар. Болушунча аракет кылып телефон номерлерин алып атабыз. Эми бербегендер дагы болот экен арасында. Капа болбойсо. Мына индик канча экен? Короз 6000 сом экен туугандар. Мына короз көрүңүздөр. Бул акчы, мыналар актар. Ак 7000 сомдон экен туугандар, мынакей. Быкшестер экен, быкшестер. Телефонуңузду айтып коюң. Телефонуңузду. 0550 0550 67 67 85 03. 85 03. Мыналар канчадан болду? Булар 3700. 3700 сомдон. Ушул номерге байланышыңыздар туугандар мына. Кимге керек болсо байланышыңыздар. Индуктар мына наличка экен. Болду аке? Кимики? Канчадан болду ага индуктарыңыз? Индуктар 4000 кам. Телефонуңузду айтып коюңузчу. Кийек корозду боло турган жери канчага бересиң? Телефонуңузду. Бул аманат бир жеңемдики да. Сиз мен Же бу кандай тооктор булар? Легорин белый стандартта. Канчадан болду? 450 сомдон. Номериңизди айтың. Оптом алгандар алып койсун. Номерим 307 менен 777 менен 68 49. 68 49 49. Канча айлыктар булар? 2,5. 2,5 айлыктар. Кызылкеда булар? Сукада. Болду, байланышкыла туугандар, мына Легорин издеп аткандар мына жерде бир 20 чакты бар экен. Телефон номерин калтырдык. Анда эмесе сак саламатта калыңыздар. Биз дагы дальше Кызылкия базарында машина базарлары тартайлы. Туугандар, сиздерден лайк, комментарийлер күтөбүз. Подписка болуңуздар. Биздин каналга достор менен бөлүшүңүздөр. Эчкилер сатылтабы? Канчадан болду? 25тен. Баягы сүткө окшойт, а? Мына эркегичи? Я мына аям эркек дейм да бул. Мүйүз болсо. Булар эле бооз экен, а? 25тенби тегиз? Телефон номери айтып койчу. 70 770 100 100 370. 372. Мына көрүңүздөр, бооз экен мынасы. Бу сорту эмне деген ошондо? Заня. Заня деген экен. Ушу сонун эчки экен. Бардыгы болду.